53. Əfsunchilar bilan munosabat qilish haqida. Bulardan keyin əfsunchilar turadi. Shamol dorigan, jin tekkan kasallarni ular davolaydi. Bularga aralishish kerak. Shamol dorigan, jin tekkan kasallar uchun ularni chaqirish kerak. Agar sana ularning foydasi tegsin desang, ularga yaxshi muomala qil, ay mard yigit. Teviplar əfsunchilarning so'ziga ishonmaydi. Əfsunchilarmi teviplardan yuz o'riydi. Tevip deydi, dori yesa kasal shifo topadi. Əfsunchi deydi, əfsun o'qisa jinlar qochadi.